Hammaga salom o'rtoqlar. Demak, bugun juda ham bitta foydali darsni o'tib bermoqchiman. Yaxshilab videoni oxirigacha ko'ramiz albatta. Manfaatli bo'ladi hammaga. Strategiya. Demak, hamma ma'lum bir tizim asosida savdo qiladi, to'g'rimi, bozorda va ko'pchilik qanaqadir indikatorlar o'rtoqlar, ya'ni har xil ma'lumotlarga qo'yib oladi, to'g'rimi? Bozorni qiyinlashtirib tashlaydi. Ya'ni, misol uchun, qanday qilaylik? Zonalar tuzadi va qanaqadir Fibonacci qo'shib oladi, har xili, to'g'rimi? Va grafikka ko'pchilikda mana bunaqa holatda turadi xullas. Ya'ni bu yerda narxni qayerga ketishini o'qib bo'lmaydi o'rtoqlar. Ya'ni grafik juda ham sodda va oson bo'lishi kerak. Va ko'pchilik aynan nima desa bo'ladi? Strategiya qidirish va o'rganish davrida bozorda, ayniqsa yangi boshlab turganlar, mana shunaqa grafikni chalkashtirib tashlaydi va super narsaga intiladi. Shtobi hamma signal yerda ishlasin. Yo'q o'rtoqlar, unaqa bo'lmaydi. 100% bozorda ishlaydigan signal yo'q. Ishlash ehtimoli yuqori bo'lgan modellar, signallar bor. O'shalar orqali, bitimlar kombinatsiyasi orqali daromad qilinadi, bo'ldi. Baribir unda ham stop bo'ladi, boshqachasiga iloji yo'q. Demak, misol uchun hamma grafikka oddiy qaraydi. Misol uchun 10 ta odam deylik, 10 xil model tuzadi. Kimdir bunaqa tuzar, kimdir bunaqa tuzar, to'g'rimi? Va mana bu zonadan baga harakat qilishi mumkin, to'g'rimi? Buzib o'tildi mana liniya. Va yana kimdir qanaqadir yana boshqa zona tuzar. Hammada har xil. Va yaxshilab qarasalaring, mana yana bitta zo'r moment turibdi, hozirga o'tib ketgan emas, hozirga moment turibdi bozorda. Kim ko'radi mana shu narsani? Kim ko'rdi? Hozirgi moment haqida gaplashamiz, qaranglar. Men mana bunaqa narsani ko'raman bozorda. Ya'ni juda ham chiroyli struktura 1, 2, 3-kasaniyada turibdi aynan. Endi bozorda ko'p holatda tarix takrorlanadi, to'g'rimi? Demak, kasaniya, kasaniya, va endi kasaniya bo'lishi mumkin. Ya'ni har bitta lojnidan keyin bitta kasaniya bo'lyapti. Demak, mana lojni hozirgi momentda yana tarix takrorlanib, neft H4 qisqa muddatli pastga harakat qilishi mumkin. Tushunyapsizlar? Juda ham oddiy struktura, lekin juda ham ko'pchilik buni ko'rmaydi ko'zi. Nima uchun ko'rmaydi? Hatto ikkita lojni harakat aldab qo'yadi. Ya'ni ko'zimizda. Aynan buni yashirsam, sizlardan ko'zlaring bitta ko'ra. Demak, tushuninglar, hozirgi momentda juda ham kuchli struktura. Xo'p. Kelinglar, endi примерно misol uchun H1 ga o'taylik. H1 da misol uchun oddiy bitta struktura agarda hozirgi momentda buzib o'tiladigan bo'lsa, bozor ochilgandan so'ng neft bunaqa harakat qilish ehtimoli mavjud albatta. To'g'ri, bu ham 100% model emas, lekin nima desa bo'ladi? Faqatgina mana shunaqa kuchli va sodda oddiy modellarda ishlasalaring, o'zi bitim sizlarda bitimlaring sifati anchagina oshadi. Ya'ni stoplar ham bo'ladi albatta. Take profitlar ham undan ko'proq bo'ladi. Tushuntiradimi nima demoqchi bo'lganimni? Demak, hozir bu ishlash ehtimoli katta, agar buzib o'tilsa albatta, hali signal yo'q, lekin buzib o'tilsa, qaytaramayman. Agarda ishlamaydigan bo'lsa, keyingi xuddi shu kabi strukturalar bozorda zo'r ishlaydi. Har bittamizda, ya'ni nima desa bo'ladi, boshqa odam ko'rmagan takrorlanuvchanlikni ko'rishimiz mumkin. Faqatgina grafikka yaxshilab qarash kerak. Buni bitta o'chirib tashay, ko'pchilik ko'zi bu narsani ko'rmaydi. Shuni hisobiga bu kuchli hisoblanadi. Ham bunaqa struktura hamma joydan chiziladi demoqchi emasman, faqatgina chiroyli shakllanganlar albatta. Demak, kuzatamiz, agar buzib o'tilsa, qisqa muddatli selga ketish ehtimoli mavjud neft. Balki biroz yana qaytib, keyin yangi minimum yasab, teparoqdan kirib olarmiz, to'g'rimi? Ko'ramiz. Bugun yakshanba, o'rtoqlar, ertaga dushanba bozor ochilgandan so'ng bu hal bo'ladi, nima bo'lishi. Paka shuning uchun katta risk qilmanglar, buzib o'tilsa ham 100% ishlamaydi. Ishlash ehtimoli katta, bu g'oyani albatta signal bo'lsa. Demak, ham mana shunaqa oddiy strukturalarga qanchalik ko'zimizni o'rgatsak, o'rtoqlar, ishoninglar, sizlar qidirib yurgan super strategiyalardan ko'ra mana bu kabi oddiy strukturalar bizga ko'proq foyda beradi. Sizga ham ko'proq foyda beradi, xullas.